quanto? Nereye gelen? Sigirler, zorlar. Hurmatli obunachilar. Hammaga assalomu alaykum. Mana siluslar qaranglar. Chorva hayvonlari uchun bugun silus boshlanish jarayonini sizlarga chiroylab qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Inshaalloh sizlarga manfaatli va foydali bo'ladigan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, biz hozir sigirlar syomkasiga kelyodik. Shu ukaxonamiz mana. Men qoyil qoldim, lekin mana shu ukamiz o'zi shu texnikani boshqarib mana. Bo'lsa 7-chi yo 8-chi sinfda ukamiz. Qoyil, lekin mana shu texnikani boshqarib mana siluslar bosyapti. Bu ham bir shuster yigit ekan. Hurmatli obunachilar, siluslarimiz mana doni o'ta ham zo'r ekan. Vodiy bo'ylab hozir ukamiz ozgina suhbatini oldik. Vodiy bo'ylab yetkazish xizmati bor ekan. O'sha 10 tonnali mashinada yetkazib beramiz deyapti. Ukamiz amakisi sotar ekan, Akmal aka degan. 94lik kodi bilan 430-66-96 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Akmal aka degan inson ekan. Ekranga ham qo'yib qo'yamiz nomerlarini, xudo xolasa. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu siluslarimizdan aloqaga chiqaverasizlar. O'sha makasini ham qayirmagan holatda o'rishyapti-ku. O'sha so'nggi texnologiyalarda mana ko'ringlar, sigirlar yesa ham, qo'ylar yesa ham, buqalar yesa ham o'zi gapirtirib yuboradi bu. Donni qaranglar, donni. Juda ham zo'r. Ilgari hech ko'rmagandim bunaqa silosni. O'ta ham nima desa bo'ladi. Zo'rda haqiqiy havas qiladigan. O'sha musofirdagi akalarimiz ham aloqaga chiqaradi bemalol. Akamizning nomerlariga yetkizdirib ovorib berishar ekan. Mana ukamiz qaranglar. Kichkina yosh. Siluslarimiz holati o'ta ham zo'r, ideal holatda. Hozir sigirlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu aytilgan raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu yerda konni to'ldirib berishga tayyorlikda ekanmiz. Mana shu joyni ko'ringlar, kattaligini. Hozir bu yerga 30 tonna yoki 20 tonna, yo'q, 30 tonna yoki 40 tonna silos to'kilgan. Lekin hech narsa bo'lmayapti bu yerga. Joy o'ta ham katta ekan. Mana bu yoqda mana sigirlar ham bor. Hozir mana sigirlarni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Foydali, sizlarga foydali, chiroyli bir video qilamiz. Bitta like'lar bosib qo'ysalar albatta manfaatli bo'lardi. Mana shunaqa ukamizning mehnatiga bitta like turib qo'yaverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana issiqda gap yo'q, qo'yib qoldim lekin. Hozir sigirlar ko'rsatib o'tamiz. Mana akalar, sigirlarni o'ta ham polvonlari, o'ta ham zo'rlari. Yetuk bo'g'oza bular aka. Narxini qanchadan aytdilar? Uchtasi, mana shu uchtasi 120 ming. 120 tasdiqqa 120 million. Litrga 1 milliondan, hurmatli obunachilar. Mana buni tug'di, hozirgina tug'ibdi. Mana o'ta ham kegat narsalar. Bularga ham kunlik qolgan. 1-2 kunda tug'adi. O'ta ham zo'r narsa bor ekan.
O ansi birincisini bolasi buqacha, u ta ham zo'r buqa beribdi. Hozir bolasini ko'rsatamiz. Ishlarni qaranglar, boklarni qaranglar mana. Bay bay bay. U ta ham zo'r. Bu hali tug'magan, hurmatli obunachilar. Endi tug'adi bu. Yana to'n dimlabdi degan gaplarni kommentariyada yozib yurmanglar. Gunohga qolib. Mana bunisi ham bor. Bu ham hali tug'magan. Jonivorni qaranglar. Ko'z bilan ko'rsalaring mazza qilasizlar. Uta ham kelgan. O'sha tonnalik narsalar. Mana buni tutibman. Ular uta ham yuvosh bo'ladi, tabiatan. Uchalasi tak 120 bo'lsa 40 milliondan ekan. 40 milliondan baho etib chiqdi. Mana. Uta ham zo'r. Mana bu yoqda ham bor, hurmatli obunachilar, qorasi. Buni ham narxini hozir bilamiz. Suskalarni qaranglar buni. Ana suskalar. Gap yo'q. Uta ham zo'r. Mana bu yoqda mana sementallarim chiqyapti. Aloqaga chiqsalaring, hurmatli obunachilar. Chiroylab kelishtirib beradi. Hurmatli obunachilar, mana sementallar o'ta ham zo'rlari. Narxi qanchadan aka ular? 35 million 500 mingdan. 35 million 500 mingdan. Nech bosh? 5 bosh. 5 bosh mana. O'ta ham zo'rlari. 30 talik variantlarini akalar. Nechinchi qoringa aka bu? 2-chi qoraman. 2-chisiga. Bu yoqqa kiradimi? Bay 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 bay. Ana molla. Tonnalik variantlar. Tonnaliklarni. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar bularni. O'zbekiston. Mana akalar, sigirlarni zo'rlari. Mana sementallar. Egiz tugaydigan darajada yurtda ham katta bo'lib ketgan. Mana sizlar hurmatli obunachilar, 35 million 500 ming so'mdan 5 ta sotiladi ichida. Mana sementallarimiz. Hammasi ham sotiladi. Ishqozlar sotiladi, behijoda. Hammasi bo'g'ozmi bu yer? Hammasi bo'g'oz. Oy kuni yetgan mollar. Oy kuni yetgan, ha? 10 kun ichida bo'g'oz. Ular tuqqanlari ham bor, ha, tog'a? Tuqqanlari ham bor. Hozir tuqqanlarini olasizlar hozir. Gap yo'q. Mana bular qaranglar. Turuvini qaranglar bular. Jonivor. Juda ham zo'r. Havas qilganlar bitta-bitta layklatir silatib qo'yinglar. Bokt ko'ringlar, bokt. 30 talik variantlar. Hozir tuqqanlari ham bor, ulardan ko'rsatamiz. Mana akalar sigirlari. Aloqaga chiqib olasizlar, behijolat. Ular narxi ham. Javob haydagan emas. Aka qancha ular narxi? Narxi 35 milliondan. 35 milliondan. Yangi tuqqan mollar hammasi. Hammasi yangi tuqqan. Nechtadan sutga beradi? 30tadan sutga javob beradi. 30tadan sutga javob. Kelin mashinada o'lchash bo'ladi ular. Dastlabki xizmati bor. Bor-a? Xizmatlar bor. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib olasizlar. Bitta nomer deb turing aka. 97-lik 09-45-45 akalar aloqaga chiqib olasizlar behijolat. Sigirlar o'ta zo'rlari mana shu yerda. Aka nechtaga yaqin bor sigir? Sigir ko'p, 100 boshga yaqin sigir bor. 100 boshga yaqin bor. Ishlayman degan alohida inasini o'zini olaman desa, alohida inasini o'zini ham beradi. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib olasizlar mana. Kelaverasizlar.
manzillarga yetib o'tdik. Akamizga aloqaga chiqsanlar, akasizlarni tashib beradi. Sog' bo'lasizlar.